Marg'ilonga kelsangiz, o'zim kutib olib mehmon qilaman degandi. Ko'tarmaydi dada telefonni. Ko'rmay qoldim telefon qilganingiz. Ko'tarmayapti. Tog'a, endi nima qilamiz? Nima qilardik? O'zimiz pulga ovqatlanamizda. Yur. Odam bor sherni oldidan. Uchinchi son nima bo'ldi? Ana ikkita shubhali ko'ringanda protsessual tarzda oldindan oldin cho'ta qochadiganga o'xshab turadi. Zo'r, zo'r. Endi chiqsak bo'ladi. Allohu. Ey, shefim. Qachon keldilaring? Telefon qilib qo'ying deganman, Marg'ilonga kelsangiz. Assalomu alaykum. Qalay kelib oldingiz? Ertalabdan bas telefon qilyapman. Ko'taradida odam. Ko'rmay qolibman. Ey, baqara. Bular meni mehmonlarim. Bir tiyin pul olmaysizlar, chiroyli qilib stol накрывать qilinglar. To'la bo'ldi, to'la bo'ldi. Qaytar hamma pulini. To'xta. Go'shtga berib yuborganingni qara pulni. Kasrida pul qolib. Keyingi safar. Keyingi safar kelganlaringda chiroyli qilib bitta mehmon qilib. Keyingi safar yo'q. 2 soatdan keyin qor ochiq edi, kechqurun tusha, hozir ishlab bitirib kelamiz biz. Bugun chorshanbaligini qarang, короткий deb bekitinglar, bekitamiz. Boshqa safar, ha? Tog'a, yomon qildi. Sani ham qo'shib yomon qildi. Ikkovimizni yomon qildi. Qo'qonga boradi, bir-bir qilamiz. Qarg'alar uchsa qaraylik Marg'ilonning yo'liga. Oh, san'atkorlar, kelinglar aka. Xush kelibsizlar. Bo'ldi, bo'ldi, ko'tar. Qoch yo'ldan. Kelaveringlar san'atkorlar. Akalar, nima kamchilik? Nima olib kelinglar? Ketadimi aka? Yo, biz Ha, qizarmay ulgurlar, ha? E, choynakka damlanglar, olib kel, olib kel. Aka, o'rtakash sizmi? Hop. Sekin bir chekkadan chaqirib boshlab Ozgina turing. itarmay turing. O'zim chaqiraman. Siz nima sizni? Yo'q, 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 aka, meni chaqirmang. Yo'q, yo'q, men biror joyda chiqmaganman. Erkak kishini o'ynagan kuni o'lgan kuni, aka. Ratga! Bo'lib hayda qo'y! Haydaki! Ey, ikkita 200 mingtalik qiray o'zingga qisqiraman. Hey! Kuyov bolani endi ukalarni taklif qilamiz mana to'yxonaga. Rachka, kuyov bolani ustozlari Nodir aka. Ko'p qanaqa Nodir aka? Ey, hurmatli inson chaqir hozir. Fayzli to'yxonamizga befayz Nodir akamizni mana chaqirib qolamiz hozir. Nodir aka, marhamat. Nodir aka. Oldingda turibman ukam. Nodir aka. Kuyov bola. Mixing turaverur. Men miximni turamayman. Chaqir! Chaqir! Chaqir mani. Mazgini itarmang, kim batta artist? Men o'rtakashman, to'g'rimi? 40 yildan beri gal demagan. Men mana buni sostavingizga ham, o'zizga ham. Xo'sh. Men hali biror marta artistni urmasdan qo'yavermaganman. Sen kamerachi, mana to'yda diski qachon chiqadi? Ой, со мной кайфовай, подружка, бери, со мной кайфовай. Olyapsan. Bugun boshqacha kun, bugun shogirdlarni xursand qilamiz. Qaytmasmi? Qara menga. Nechinchi yilsan? 2000man. Mana 2000san. San nechinchi yilsan? 50-yilman. Kami yo'q. Qo'qondan Toshkent, Namangan, Farg'ona, Andijonga boradiganlar uchun yangi startap Begora. Endi joyband qilish uchun 5 minut kutish shart emas. Begora bilan 7 sekund yetadi. Har doim tayinlangan shopirga rozi bo'lgansiz. Endi siz bu ilovadan o'zingizga mos shopirni o'zingiz tanlasangiz bo'ladi. Mashinani chaqirib qo'yib, kim bilan ketishingizni bilmasdingiz. Ey, как раз aka, qarzingizni qachon berasiz? Endi jo'nashdan oldin bu ilovadan yo'lovchilarni ko'rsangiz bo'ladi. Band qilganingizdan keyin haydovchingiz bilan xohlagan paytda bog'lansangiz bo'ladi. Yozishasiz yoki xavfsiz qo'ng'iroq qilasiz. Undan tashqari qayerdaligini real vaqtda kuzatib tursangiz bo'ladi. Begora har qanday byudjetga moslashadi. Ekonom, standart, komfort. O'zingiz tanlaysiz. 3 o'rinli yoki 4 o'rinli. Buni ham o'zingiz tanlaysiz. Faqat narxlarda adolatli to'laysiz. Ukaxon, kasbingiz nima? Qassobman. Lekin mashinangiz bor. Shaharlararo yo'lga chiqib turasiz bitta o'zingiz ish bilan. Albatta. Ha, ana Begora ilovasiga ulanib olsangiz ham o'zingizga hamroh topasiz, ham расход ingizni yarmini ko'taradi. To'xtab turing. Ukajonim, talabamisiz? Cho'ntakda plyus kammi? To'ppa-to'g'ri. Begora bilan bu muammo bas. Qayerga borishingizni yozasiz, cho'ntagingiz ko'targan pulni yozasiz, sizga qiziqqan shopirlar shatdan kelib sizni olib ketadi. O'zi qayerga ketyaptilar? Toshkentga. Nechi pul yozdilar? 15 ming. Hech bo'lmasam 100 ming yozing, yarim narxini. Insofingizga o'tsin, 200 mingga ketyapti Toshkentga. Toshkentga, Farg'onaga, Andijonga, Namanganga va O'zbekistonning boshqa katta shaharlariga borish uchun Begorani bir marta sinab ko'ring. Farqini o'zingiz sezasiz. Bu ilovani Play Market va App Store'dan qidiring.